ayol tug'ildi. O'g'il emas, qiz dedilar xomush. Nega xomush? Otasi o'g'il kutgan emish. Ayol ulg'aydi. Uyda o'tir, o'qishing shart emas. O'zdagi yumushni eplay olsang bas. Ayol sevdi. Unutma, sevishga haqing yo'q, aslo. Ayolda yurak yo'q, qalbi yo'q go'yo. Ayol turmush qurdi. Kelinsan, gapirma, endi bo'lsa qol, soching supurgi bo'lsin, qo'llaring ko'sol. Ayol farzand ko'rdi. Mana senga farzand, nomli baxt. Endi o'zingni unutkin, unga yarat, deyishdi taxt. Ayol qaynona bo'ldi. Aralashma, yuring jim, aralab ketmasin sevgan xotini. Ayol o'ldi, dedilar. Nega tashlab ketdingiz? Nega ortda qolganini o'zini yoshlab ketdingiz? Ayolning haqqi yo'q. O'qishga, sevishga, o'zini deyishga.